Salonik ijtimoiy tarmoq faollari. Mana hozir soat 5 ga chaqirgan bizni Ulug'bek. Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq faollari. Biz mana Andijon viloyati Paxtaobod tumani ichki ishlar idorasi yonidamiz. Bugun soat 5 ga Ulug'bek, familiyasi Solievmi bilmayman, shu odam chaqirtirgan. Biz payshanba kuni ham men kelganman advokatim bilan. Kelganimizda xonasida bank buxgalteri Hiyolaxon o'tiruvdi. Vaholanki ular ash paytda urushgan, uchastkavoy ko'radigan ishni tergovchi ko'radigan bo'lib qoldi hozir. Mana ashkini chiqarib yubordi, ishimiz ko'p deb Hiyolaxonni ishini bizdan ustun ko'rib chiqarib yubordi. Mana hozir ertasi kelar dedi, juma dedi. Jumadan shanba ketdi. Bugun soat 3 ga dedi advokatimga, endi soat 5 ga dedi. 5 ta men kelsam, hozir viloyatga ketdim deb bahona topyapti. Ulug'bek aka, bizga vaqtingiz yo'q ekan, jiyanlarimizni chaqirib, bo'lingizda yozdirgizib, aytib turib yozdiryapsiz ekan-u, yo'naltiryapsiz ekan-u. O'z ishi 168 ni meni bo'limga qo'ymoqchi. Nima asos bilan? Men mahsulotni eshik tagida olib kelganim, video rolllari ham bor menda. Uchastkavoy Mashhurbekingiz ko'rgan. Nimani hokimiyatda vakil Abdulaziz ko'rgan. Mana men keldim. Men yangi blogerman. Yangi bloger bo'lganimni zaqim beri menga tahdidlar boshlandi. Ketimni kavlashlar boshlandi. Blogerni Paxtaobod kichkina joyligi uchun bu bloger degani ular uchun muammoli narsa shekilli. To'g'ri, bir ikkita narsalarni olib chiqyapmiz, yoritayapmiz. Yangi boshlaganman ishimni. Like bosib qo'yinglar sizlar ham, menga qo'shilib qo'yinglar. Mana shunaqa bo'layotgan noqonuniy ishlarni ko'p chiqaraman. Mana hozirgi kunda shu Islomov Azizbek bilan Paxtaobod tuman ichki ishlar boshlig'i bilan tergov boshlig'i Ulug'bek Solievning familiyasi shu odam ikkovi kelishilgan holda o'tgan safar ham shunaqa bo'lgan. 2018-yil, bu yil mana 2021, 3 yil o'tgandan keyin yana kelishilgan holda menga hozir yana bular tuhmatlarni ilib, bo'xtonlarni ilishyapti. Xudo xohlasa bu narsa isbot dalilini bular qila olmaydi, chunki bizda har bittasining roliklari bor. Ash qizning gaplari, ash jiyanimi, o'zini jiyanim bo'ladi ash. Yana bir bor aytayapman, bizga odamlarni yo'naltirishni boshladi. Mana ichki ishlar xodimini oldimda soat 5 dan 10 minut o'tdi. Mana haqiqatni gapirmaylikmi? A? Blogerlik qilmaylikmi? Haqiqatlarni aytib chiqyapmiz-da. Shatta loppa-loppa qilib ochib qo'yyapmiz. Otabek sattorlik qilmoqchimisizlar biz ham? Biz tushunmay qoldik. Nima sababdan bu ishlarni qilayotgan edi? Biz umuman tushunmay qoldik. Iltimos sizlardan o'zingizlarni bosib olinglar. Biz ayol kishimiz. Boshim g'alvalarni orqasidan hamda shu ularga shaxsiy adovatlarga to'g'ri kelib qolyapmiz. Men viloyatga borganman. Men Paxtaobod tumani tergovini olib borishni xohlamayman. Bu yerda haqiqat yo'q. Adolatsizlik mashiga shunday chambarchas egallab olgan, haqiqat kirishiga yo'l yo'q bu yerda. Faqat noqonuniy ishlar bo'lyapti xolos. Men Paxtaobod tumani meni tergovimni ko'rishni xohlamayman. Menga kerak emas. Islomov Azizbek bilan men o'rtamizdagi adovatlar bor. Ulug'bekni men tanimayman. Ha, dedora, bay yaxshimisiz deb menga kinoya bilan kulyapti. Hilolani o'tkizib olib xonasiga. Hilolani nima? Dahli bor sizga. Biz ishimizni tergovda, biznikini ko'rmasdan ko'chada birinchi bo'lgan g'alvani olib kirib olyapsiz xonangizga. Uni uchastkavoy yoki jinoyat qidiruvidagilar ko'rmaydimi Ulug'bek? Shoshilyapsiz, siz olib kirib olsiz xonangizga. Qandashingiz bo'ladimi sizni? Biz ishimizni ham ko'ring. Qandashingiz bo'ladimi sizni? Yo asilzodani ustida blogerlik qilayotgani uchun asilzodani ustidan shikoyat qilsa sizga yaqib ketib shekilliga Ulug'bek. Ana shuning uchun bizni ham advokatim bilan hojaka uzun boshqa safar kelasizlar chiqarib yubordingiz. Vaholanki Hilolani tergovga kirish, olib kirib o'tirishingizga haqqingiz yo'q edi. Chunki birinchi g'alvada yo uchastkavoy ko'radi, yo bo'lmasa jinoyat qidiruv ko'radi. Ine sizga o'tish kerak deydilar. Bu naqa tep kliplarni men oldin ham ko'rganman. Chunki meni ustimdan ham bo'xtonlarni uyushtirganlar, olib kirib sizlar olgansizlar. Intervyu video qilgansizlar. Ko'rib charchadim sizlardan. Sizlardan to'ydik. Voyda, Paxtaobod ichki ishlar xodimlarini almashtirib bering kerakliklarini. Tirkashib Azam, Husanov, Jasur, mana Islomov Azizbek, Ulug'bek Solievov, to'rov bir nima bo'lib, yaqadan bosh chiqarishib biz bilan hujumga o'tyapti. Men bilan olishguncha bola chaqangizni baqing uyingizga borib. Jinoyatlarni oldini olmaysizlarmi uni o'rniga? Chakana o'g'irlik bo'lyaptimi? Chakana huquq buzarlik bo'lyaptimi? Ha, nechtasi qochib yuribdi pabeda. Ushlamaysizlarmi ashlarni? Bizga osilmasdan, biz yetim baqiy, bola chaqa baqib o'tirgan xotinlarga osilguncha jinoyatlarni oldini olinglar. Ha? Men yolg'iz ona bo'lsam, boshimda erim bo'lmasa, nima ko'rgilik bu? Men tushunmay ham qolyapman. Hayfsizlardagi insonlarga tergovimni ko'rishlarini xohlamayman. Meni tergovimni boshqa rayonga xudo xolasa o'tkizdiraman. Mana keldim, qabul qilmadi. Mana yana men ketyapman. Qolgan nimalarni o'zimning kanalimdan ham chiqaraman xudo xolasa. Tinch bo'linglar.